2020 yılda real sektor o'sishi Qozog'iston iqtisodiyoti rivojining harakatlantiruvchi kuchi bo'ldi. U 2% tashkil qildi. Hukumat yig'ilishi yakunlariga ko'ra shunday ma'lumot berildi. Qurilish, qishloq xo'jaligi, qayta ishlash sanoatida ijobiy o'zgarishlar kuzatildi. Qayta ishlash sanoati faoliyati tufayli Qozog'iston iqtisodiyotida sifat o'zgarishi kuzatildi. 2020 yılda qayta ishlangan mahsulotlar hajmi mamlakat sanoatida deyarli 10% ga yuksaldi. Shu jumladan yengil sanoat, avtomobilsozlik va tayyor metal mahsulotlar chiqarish hajmi ayniqsa jadal yuksalmoqda. Umuman olganda o'tgan yili tashqi savdo aylanmasi 78 milliard dollarga yetdi. Mamlakat kompaniyalari 43 milliard dollar hajmida mahsulot eksport qilishga muvaffaq bo'ldi. Asosiy kapitalga 12 trillion tengidan ziyod investitsiya jalb etildi. Атап айтқанда өңдеу өнеркәсібінде өсу 3-9%. Қайта ішлеуші санауатта жарі елді 3-9%лік өсіш тәмелленді. Шу жүмледен металлургия санауатыда 2-6%, азық ауқат ішлеп шығарышта 4%, фармацевтікеда 47%, машина сөзлікті 16-3%, автомобиль сөзлікті 52-5%, еңгіл санауатта 15% өсіш күзатылды. Құрылыш қажымы 11-2%ге ашты. Үй-жайларына фойдаланшыға топшырыш 16-8%ге көпайды ва 15-13 миллион квадрат метр. Gayet de.